mana har yilgi mehnat ta'tilini berish tartibi Mehnat kodeksini 227-228 moddalarda tartibga solib qo'yilgan. Ya'ni 227 modda birinchi ish yili uchun har yilgi mehnat ta'tilini berishni tartibga soladi. Ya'ni tasavvur qiling, mana siz tashkilotga yangi ishga kirdingiz. Ha, birinchi yil ishlayapsiz. Demak, bu holatda ta'til Hodi mana shu tashkilotda uzluksiz 6 oy ishlagandan so'ng beriladi. Endi 6 oy ishlamasdan oldin ta'til olsa bo'ladimi? Albatta, 6 oy oldin ishlamasdan ham ta'til olsa bo'ladi. Misol, ish beruvchi xodim kelishib. Misol, siz ishga kirganingizga endi bor yo'g'i 3 oy bo'ldi, ta'tilga chiqmoqchisiz. Ish beruvchi nomiga ariza yozasiz. Agar ish beruvchi xo'p desa, siz 6 oy oldin ham ta'tilga chiqsangiz bo'lar ekan. U aynan xodim birinchi ish yilida uzluksiz 6 oy ishlagandan keyin ta'tilga chiqish shart degan bir qat'iy talab yo'qda, 6 oydan oldin ham olsa bo'ladi. Endi ayrim toifa xodimlar bor ekan, mana shu birinchi ish yili ishga kirsa, o'ziga qulay paytda ta'til olishi mumkin ekan. Ya'ni ish beruvchi bilan kelishish ham shart emas. Bular kimlar? Misol, ayollar, homiladorlik yoki tug'ruq ta'tilidan oldin yoki keyin, yoki mana voyaga yetmaganlar, birinchi, ikkinchi guruh nogironlari, ishni ta'lim bilan birga qo'shib olib borayotgan, ya'ni ham o'qib ham ishlayotgan mana talaba xodimlarimiz, ular o'sha o'zini sessiyasiga, imtihonlariga to'g'rilab, misol, o'zini har yilgi mehnat ta'tilini olsa bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman, tasavvur qilamiz, misol, o'sha Mehnat kodeksining 227 moddasini 3 qismida o'sha yuqorida sanagan xodimlar bor. Demak, mana shu xodim, aytaylik, xodim 2 guruh nogironi, ishga kirdi. Ishga kirganiga endi bor yo'g'i 1 oy bo'ldi. U endi o'ziga qulay paytda ta'tilga chiqmoqchi. Ariza yozsa, ish beruvchi demak bu xodimni arizasini qanoatlantirish kerak. Hamda ta'tilini ham to'liq beradi. Misol, birinchi, ikkinchi guruh nogironiga 30 kalendar kun yillik uzaytirilgan ta'til berilsa, bu xodimga ta'tilda ham 30 kun beramiz, pulini ham to'liq to'lab beramiz. Yo'q, men senga mutanosib beraman deya olmaydi ish beruvchi. Agar kelishsa, ikki tomon kelishsa, misol, ta'tilni qismlarga bo'lib berishi ham mumkin, lekin xodim yo'q, menga 30 kun berasan desa, biz unga 30 kun berishga, demak, ish beruvchi majbur ekan. Demak, mana shu 227 moddada ko'rsatilgan xodimlar birinchi ish yili uchun ta'tilni o'ziga qulay vaqtda olishi mumkin ekan. Endi ikkinchi ish yilichi, ikkinchi va undan keyingi ish yillarida mana Mehnat kodeksining 228 moddasining 4-5 qismida o'sha imtiyozli toifa xodimlar bor. Bular ham yana o'sha birinchi, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan xodimlar. Voyaga yetmaganlar, 18 yoshga to'lmagan shaxslar, ayollar, homiladorlik yoki tug'ruq ta'tilidan oldin yoki keyin, yoki bola parvarishlash ta'tilidan oldin yoki keyin, o'sha ishni ta'lim bilan birga qo'shib olib borayotgan shaxslar, o'sha imtihon, yakuniy davlat attestatsiyasi paytiga moslab o'ziga qulay paytda olish mumkin. Yoki mana O'zbekiston Respublikasida faxriy donor unvoniga ega bo'lganlar, yoki mana ishlaydigan erkaklar ayolini homiladorlik tug'ruq ta'tili paytida o'ziga qulay paytda olishi mumkin ekan. Demak, ikkinchi ish yilida ham mana shu Mehnat kodeksining 228 moddasini 4-5 qismidagi xodimlar o'ziga qulay paytda ta'tilga chiqishga haqqi bor ekan. Agar ariza yozsa, ish beruvchi bularni, demak, arizasini qanoatlantirish kerak. Endi savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, xodim mana shu 227, misol, birinchi ish yilida o'sha 227 moddaning 3 qismidagi imtiyozli xodimlar kategoriyasiga tushmasa, yoki 228 moddani 4-5 qismidagi kategoriyadagi xodimlarga tushmasachi, unda jamoa shartnomasida ham qo'shimcha imtiyozlar berilgan bo'lishi mumkin. Misol, jamoa shartnomasida ham o'sha ayrim turdagi xodimlar ta'tilga o'ziga qulay paytda chiqishi mumkinligi belgilab qo'yilgan bo'lishi mumkin. Endi jamoa shartnomasi yoki ichki lokal hujjatlarda ham belgilanmagan bo'lsa, u holatda endi ish beruvchi bilan kelishishga to'g'ri keladi. U birinchi ish yili bo'lsin, xoh o'sha ikkinchi va undan keyingi ish yillari bo'lsin, misol, o'sha ta'tillar grafikidan oldin ta'tilga chiqmoqchimisiz, ish beruvchi bilan kelishasiz. Ya'ni ish beruvchi nomiga ariza yozasiz. Agar ish beruvchi xo'p desa, demak, siz grafikdan oldin yoki birinchi ish yili bo'lsa, 6 oy oldin ish beruvchi bilan kelishib chiqsangiz bo'ladi. Agar ish beruvchi rozi bo'lmasa, demak, bu kelishuv bilan bo'ladigan masala. Endi agar yuqoridagi imtiyozli toifa xodimlar jumlasiga kiradigan bo'lsangiz, unda o'zingizga qulay vaqtda ta'tilga chiqish huquqiga ega bo'lasiz.